O'tgan safar oshga non botirib yegan faqat man edim. Endi bugun ikki kishi bo'ldik mana. Hozir shunaqa shirin oshga mana hozir opam non botirib beraman. Qaranglar, qanaqa zo'r mazza qilib yeysizlar buni. Qani, opajonim? Qani, bismillah deb. Bismillah. Issiq, ehtiyot bo'ling. Mazza. Yoshlikdagi ta'mi. Juda. Hey, yema, ushog'ing tushadi deb. Nonga, deb, oshga. Oshga deb oyilarimiz urishardi-yu. Вообще mazza. Bugun bolalikda eslab mazza qilyapmiz. Kelinglar. Kim shu yana shunaqa qilib botirib yegan oshga, oshni suviga mana shunaqa nonni zo'r bo'ladi, opa, bu boru. Bolaligim, qayga ketding meni tashlab? Lay lay la lay lay la lay lay la lay Juda lay mazza. la lay lay la lay.